Aytgan keyin telefonni. Ko'rsatdimmi? Yo'q, qani, ko'rsatgani yo'q. Ha, mana. Qara. Bu yaxshi, eng zo'ri dedi. Yo'q, mana men tushunaman. Bergin menga, mana qara. Qani? Hop. Yo'q, buning Xitoy-ku, mana Made in China deb yozilgan. Voy, Mana bu Xitoy bu, Made in China Made deb in China yozilgan. yozilgan. Ha, Made in China Xitoy Xitoy bo'ladi. Xitoy. Manga zo'r. Bilaman men. Zo'ri dedi-ku. Olmayapti. Kimga qolsa? Aziz? Ha, tanidingmi? Ha, menga yaxshi deb sotgan telefoni Xitoy ekan-u. Qo'yib qo'ydi. Voy, ana ko'rdingmi? U Xitoyda, o'shaning uchun shunaqa qildi bu. Qo'yib qo'ydi. Menga aytdiki, muzika yozsang bo'ladi dedi, o'yin o'ynasang bo'ladi dedi. Muzika? Lekin hech balo yo'q. Yo'q, qani hozir. Hop. Bu mana operasi bor ekan. Hı? Opera mini kiramiz. Hop. Men zo'r sayt bilaman, hozir senga zo'r ashula yozib beraman. Qanday yozasiz? Ha, tedi mayda yozuvlar. Mana o'zi ko'rsatib qo'ygan. Mana. Zo'r sayt mana shu, mana shu saytda zo'r ashulalar, zo'r anaqalar bor. To'xta, nima ekan? Sevanru. Mana Ha, men eslab eslab qoldim. Mana men eslab olay telefonga. Ha, telefon. Ha, Eshitaman telefonga. Voy, Mana. Yo'q, bu anaqa yaxshi videolar bular. Mana, o mana Ummon ashulasi bor ekan. To'xta, internetda ko'rsa bo'ladimi shuni? Ha? Mana qara. Bu Jalol biladi Ummon, hamma narsa. Ummon qanday unutding? Mana yangi ashulasi, mana shuni sketch qilamiz. Yuklab ol. Hozir. O. Internet yaxshi ishlamayapti. Nima Xitoy qilsin? Mana bola Xitoy telefonida internet yaxshi emas-da, mana E bo'lib turibdi, G bo'lishi kerak. G da zo'r ishlaydi. Hozir samolyot o'tsin, samolyot o'tsin, zo'r anaqa bo'ladi, G bo'ladi-da, zo'r ishlaydi internet. Hop. O mana. O, eshitamiz. Aytyapti. Keyin yana nimalar bor? To'xta, o'chir. Yana nimalar bor? Mana o'yinlar bor aytgancha bu yerda o'yinlar, zo'r o'yinlar bor, qara. Mana Assassin degan o'yinni bilasan, Assassin degan zo'r o'yin bor bu yerda. Qani? Mana. Qara. Menda Mana shu ochmayapti-ku. Senda ochmay. Rasm chiqmayapti. Rasmi chiqmayapti. Sen telefoningga skizat qilib bo'lmas ekan. Xitoyda. Nega? Mana men telefonimda bor, mana shu o'yin, mana. Nokia'da, saniki anu Xitoy. Mana, menda mana shu o'yin bor, mana qara. Ha, Jamolliki zo'r ekan. Mana. Ko'rdingmi? Kattagina ekan. Mana. Mana zo'r o'yin menda. Bila, lo'q qilibdi demaydi. Mana. Ummondan ashulasini sketch qilib ber, kechasi eshitadi. Mana. Qara, zo'r ashula sketch qilib berdim senga. Maza qilib.